Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Baraka Ofis kanali ashaddiy muxlislari. E'tiborlarga bugun biz 2025-yil 11-aprel hafta kuniga juma. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida sezib turganlaringda o'sha oqtumchi arzonchi ukamizni xonadoniga kelganmiz. Albatta sohibjonni xonadonidamiz. Sotiladigan 6 bosh buqamiz bor. Bir bosh xunojinimiz bor, a? Bir bosh xunojin bor. Assalomu alaykum sohibjon. Assalomu alaykum. Keling, Husanboy aka. Yaxshi oldingizmi? O'zimsiz. Assalomu alaykum obunachilarga. Buqalar narxini yengil-yengil chiqarib beramiz obunachilarga. Xudo xolasa qo'llarigacha yengil chiqarib beramiz. Yemasa hozir sanab qo'yamiz-da boshidan, ha? Mana, akalar. Kichkinadan boshlab 1 2 3 4 5 6 akalar. Endi demoqchimizki, sanab qo'yganimiz mana 6-chisi, misol 5-chisi yo 1-chisi deb aytishga udobniy bo'ladi-da. Udobniy bo'ladi. Shuning uchun mana bir boshdan sekin boshlayveramiz. Mana shu qorani bo'yini o'lchaymiz. Sekin yetalab yurgizamiz. Ikkovini o'lchaymiz, ikkovini sekin yetalab ko'rsatib beraveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Biri 6 chiqyapti, biri 5 ga beraverasiz, ha? Biri 5. O'zi shu bunisi balatroq. Mana bu to'rovi aka bir xil pashti. Bu kichikroq lekin to'g'ri. Narigida kattaroq. To'rovini bitta olsak bo'laveradi mana. Bo'laveradi. Ana shu o'rtadoni, o'rtadonimi yo bunimi? Mana o'rtadoni ham olaveramiz mana. O'rtadon mana. 1.8 aka. 1.8. 1.8. 1.7 dan olaveramizmi? Bo'laveradi aka. Mana shu 1 1 2 3 4. To'ralasini 1.7 dan o'lchaveramiz. Endi haqiqatdan mana ozgina 1 santim plus minusi bor. Xo'p, endi uni yechib sekin ko'rsatamiz. Sohibjon, hali siz bilan savdolashib, yotmayku, ha? Bo'linglar narxini 10 so'm deb 9 so'mga sotaverasiz. Shunaqa. Misol yaqin ko'rayotgan savdolashishdan men bilan savdolashmang, obunachilar bilan kelishib qo'ying. Mana shu buqachamiz akalar, jaydari buqa, ama shvedga gibridroq. Oq tumshuq. Oq tumshuq endi albatta. Hammasi oq tumshuq bo'lardi. Shu mana. O'tgan safar shvedgacha chiqib ketgan ekan. Oq tumshuqqa qiziqqanlar ko'paydi. Xo'p, ukam nechi pul bu buqachamiz? Buni yaqin aytaymi? 10 million kami bor. 10 million so'm kami bor, ha? O'tamiz. Bo'yi 1.5 chiqdi, ha? Bo'yi 1.5. Akalar, bo'yi 1.5 chiqdi. 10 million so'm kami bor. Sohibjonga aloqaga chiqyapsizlar. Kelishtirib vodiy bo'ylab dastavkasi ham bor, ha? Dastavka arqon nuqta o'zimiz olib borib beramiz. Gap yo'q, ana o'zi olib borib berar ekan, arqon nuqtasini ham berib yuboraman deya. Gap. Sekin kirgizaveramchi bu jonivorlar. Akalar, birinchisi chiqdi. Mana endi o'sha to'rttalikda bittasi ikkinchi raqamli molimizni chiqaryapmiz. Ay jonivor. Mana akalar. Mana yurishlarini ham yelkasida qizil polosasi ham bor. Yurishlari ham tekis. Tumshuqlari ham oq tumshuq ekan, ha? Oq tumshuq. Sohibjon, narxi nechi pul buni? Yaqin qilib ayting. Yaqin qilib aytaymi? 13.5 kami bor. Nechiga 1.8 chiqdi, 1.7 ga beryapmiz. 1.7, ha. 13 million 500 ming so'm kami ham bor. Kami bor. Akalar, 13 million 500 ming so'm kami bor. Jonivor turishini. Olaman degan odam telefon qilsa kelishtirib beramiz. 13 dan o'tib ham beraman. Sohibjonga telefon qilasizlar, so'raverasizlar, aytilgan narxlarda qotib qolinmaydi. Qolinmaydi. Holatga qarab berilaveradi. Bo'ldi. Astoydil so'rasalar hali ancha tushib ham beradi. Tushib beramiz. Tuyoqlarni ham ko'rsatib qo'yib, istagan tuyoq. Dalama oladi, bir joyda qolib ketmagan. Yeyishlari, sog'lig'i kombayna zo'r, xudo xohlasa. Zo'r, akalar. Olib boraman, yegizdirib ko'rib pulini sanab beraveradi. Yegizib, ichkizib, ha, sinab ko'rib beraveradi, ko'rib sразу bir şey. Tepasi sanab beraveradi. Xo'p. Yemasa, ichmasa o'zingizga tan. Yemasa bizniki mol. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Endi akalar mana ikkinchi molni ham chiqardik, endi uchinchisi baquvvat olgan bo'ynini borammi? Bu mol bo'yni 3 ta kelardi-yu. Bo'yni yelkasi baquvvat. Yelkasi ham mol ancha yo'g'on ekanda. Endi narxi nima deydi ekan buni chiqarib. Ha, Sohon qalay? Voy, ehtiyot, ehtiyot. Chiqarib ketdi. Bu Bekorga baquvvatmasdan. baquvvat. Baquvvat olganda yo'q. Qachon ekanda va? Bu ham oq tumshuq. Jo'no. Tekturumchi jinday. Yelkalar. Juda tetik polvon mol. Yelka nima deyapti, yelka. Shug'ullangan buqaga o'xshaydi. So'rayapti. Voy zanna. Sohibjon nechi pul? Baquvvat, baquvvat, baquvvat ekanda. Buni ham 13,5 deyman aka. Bu ham Ha, 14 demak. Akalar. Yaqin yaqin qilib. Sohibjon Ishni arzon bitiraverak. aytib qo'ydi-yu, ha? Narigi molda ammo u ancha Ortig'i, baquvvat-ku. lekin Voy. kelishtirib beramiz oladigan odamga. Ana bu qo'y akalar. 13 million 500 ming so'm kami ham bor. Bizga o'ta ma'qul tushdi-da, shunisini narx. Yelkani var ana kattaligini akalar. Baquvvat ekan haqiqatdan. Bir joyda turmaydi. Qoni qaynab turibdi, jonivor, qoni qaynab. Ay, jonivor. Mana, akalar. Baquvvat bu qo'ygan ham, ha? Baquvvat. Bo'ldi, kirgizaver. Akalar, mana navbatdagi 4-buqamiz. Ehtiyot bo'lasiz, tep yubormasin qizig'ida. Tepmaydi. 4-buqamiz yechyapmiz. Bu ham hali shved to'nagina. Shved qoni bor ekanda akalar, albatta O'zbekiston o'zimiz местный shvedlardan. Gibrid shvedlardan. Voy jonim. Buni ham gazi, etini ko'ring, bo'ynilarini. Shu bo'yin solib qolganda bu ham. Sal kundan uni yelkada bor, handalar, handalar bordan ekanda akalar, ko'ryapsizlarmi? Tumshug'i ham mana oq. Oq tumshuq. Tuyoqlari zo'r. Tuyoqlari ham zo'r. Sohibjon nechi pul bunisi? Bu ham 13,5 aka. Bunisi ham 13,5. Yengilroq, yengilroq uraverak. Akalar, Insof 13 sarvar million aka. 500 ming so'm kami ham bor ekan akalar. Aksariyat bir xil narxda chiqyapti. Bir xil. Gavda ham bir xil. Puli har xil bo'lgan, bir xil uryapman. Ha, Jup oladigan odamga ha, bir xil hali Ha. yengilroq bo'lsin deyapsiz. shunaqa yengilroq bo'lsin. Akalar mana. Ma'qulmi? Bu ham 13,5 kami bor, o'tib beramiz Bo'yi aka. 1.8 akalar. 1.7 ga olaversin deyapti. Albatta O'zbekiston bo'ylab emas, vodiy bo'ylab dastlabkasi bor akalar. Mana yurishlarini ham Ha, bir ko'rib qo'ying. Yuzunchi. Oyoq qiyshiq, Yo'q, yo'q, yo'q. cho'laqlanish Yaxshi, bo'lsa, zo'r. quyrug'i ham Oyoq qo'li yaxshida. butun, ha, oqsash boshqa narsalari yo'q. Choy jonim. Bo'ldi, sohibjon, kirgizaverasiz. Navbatdagi buqani chiqaramiz. 4-chisi ham chiqdi, endi u 5-chisi ham baquvvatrog'ini. 5-chisi. Shvedda haqiqiy. Akalar, mana navbatdagi shved buqamizni chiqaramiz. Voy jonim, sollam baquvvat. Buni jinday injiqroq, Narxi ikkita emas, bitta baqaman deydigan odam Ha, oladigan mol bu. Chiqsa ko'rasan. Mana. Nima yo'q joyda buni. Sifat Polvonli nima ham. deyapti akalar? Sohibjon, bu mol qayerga ketishini men tasavvur qilib bo'ldim. Polvonli ham, gazi ham. Andijonlik akalarimiz tezlashtiraverasizlar. Birinchi chiqqan odam shu molni olib qo'yadi. Orqasini ham ko'ring. Akalar, mana shved buqamiz. Mana toza shved akalar. Qirg'izistonnikini shved. duo qilmaymiz, O'zbekistonni shved akalar. Shved moli. Shved moli mana shved buqamiz. Olti qoshli gap yo'q. Mana. Baquvvatni ko'ryapsizlarmi? Bo'laman degan. Oyoqlari ham juda polvon mol. Sohibjon, narxi nechi pul shvedimiz? Injiqroq Narxi oladigan odamlar ham narxi 15 injiqroq. demoqchi edim, to'g'risi. Ye, ye. 14,5. Yana kelishtiramiz-da aka. 14 million 500 ming so'm kami ham bor, ha? Kami ham bor, xayri bor. Akalar, mana 14 million 500 ming kami bor, mana shved buqamiz. Ishqibozlar telefon qilyapsizlar. Telefon Sohibjon, qilishsa realni sho'rlar oladigan odam. Olib borib beryapti, yo'q. Olib borib beramiz. Xudo xolasa Paxtaobodmi, Baliqchimi, bu molda adres Andijonda, Sohibjon. Lakasini tashlasa Andijonda bo'ldi, olib borib beramiz. akalarimiz qo'ymaydi, bunaqa shvedni. Lakasa tashlab bersa bo'ldi, olib borib. Tashlasa hisob. Ha, bo'ldi, gap yo'q. 14 million 500 ming so'm kami ham bor akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi, gap yo'q. Jonivor. Akalar, endi navbatdagi bu qolamiz. 6-chisi mana. Qora botirmi? Buni bo'yini o'lchak endi sohibjon, buni bo'yini Keyin buni o'lchamaganmiz, ha. Bittalikdan tashqari bu belatroq olgan. Bu no'charoq shunday. No'charoq. Biri 10 ekan, biri 11 ekan, biri 10 ga beraver. Biri 10. Bo'laverami? Biri 11 Bo'laveradi ekan. aka. Biri 10 ga beraver. Bu haqiqiy cho'lda dalanikida bu. Faqat o't bilan- yomon uzun bo'ladi. O't bilan Haqiqiy o'zimizni bir jaydarlardan ekan, ha? yemni yuzini ko'rmaganda bu. Chachishmagan, pap tushmagan, bosh gibrid mibridlar o'zimizni местный Местный. jaydarlardan ekan, mana. Gazi hamma yo'g'i joyida. Jigar. Shu yurganda ham to'qillatib yuryapti, jonivor. Qani narxini ham jaydaricha qo'yaychi. Narxini ham yaqin qo'yaymi shuni ham. Ketdi uncha ham, mana shular qatori. Mana shu kichkinalar qatori Kichkinalar ketaveradi. qatori ketaveradi. Akalar 13 million 500 ming so'm kami ham bor, ha? Kami bor. Akalar mana. Jaydari buqamizga jaydari narx. Ay jonivor. Hani bir yetalanish mana qarab to'qillatib yurishlari ham qiziq. Suyak katta mol olganda akalar. Yurganda dors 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 etyapti. Yaxshi, zo'r. Mana shu bitta hunojin ham bor aka, qiziqqanlarga. Mana shu hunojinni ham sekin metrini o'lchab O'zimda anchadan beri turadi. Ha. Qiziqqanga sotib yuboramiz. Sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tgan. Buni bo'yi shu 1 metrga beraverasizmi? Yo 1.5 mi? 1.5 dan oshib chiqadi, 1.5 ga berilaveradi aka. 1 metrga ham beraveramiz. Ha. 1 metrga ham olaversin. Metrda aytdim, voh, buni ushlab turaman, buni qiziq, qiziq. Mana biru necha ko'rib Bir qo'yaman. 3 ekan. 1.3. Birga ketdi Bir ekanda. metr yetdim o, 1 metr, chunki 1.5 ga bormadi. 1 metrga Mana quruq poxollarni ham yeyapti mana. Quruq ko'ring. Ha, akalar yeb ichishlarini ham sinab Ular ko'raverasizlar. jinday. Quruq poxolni yeyapti. Yem yeb tursa, mehr berib tursa bu mollarga. Haqiqatdan o'tdi kerak ekan, ha? Kerak. Kepa helab tursa bu asl donna. Asl donna. Yaltirab qoladi bu pastda. Akalar 13 million 500 ming so'm kami ham bor, biri o'g'li. Hop, buni belavering, hunarjinni ham bir yetalab sekin ko'rsatib yuboraman. Choy jonivor. Suya rahmon olganda orqalari ham butun akalar. Arqa korobkalari yaxshi. Sal kunda bu qo'yib qoladi-da, jigar, ko'ryapsizmi? Yaxshi. Maza qilib boqasiz, xudo xohlasa. Odamni shvedga ko'zi kuyadi baribir shundan. Qo'lvolligi bor baribir. Ishqibozi bor-a, shvedni ko'p a. Mana shvedni ishqibozi o'ziga yarashadi. Shved baqqallar biladi. Shved baqqan odam qo'ymaydi bu molni. Lekin shveddan katta ekan, qora ham emas ekan. Puli undan yengil, ha? Puli 1 million arzon. Ha, shveddan 1 million arzon. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, mana 6 bosh buqamiz sizlar kutyapti. Gap yo'q. Endi sekin ana hunarjinni nima qilik, ha? Hunarjindan bir yurishlarni ko'rsatib ber, ha. Mana hunarjin. Chapani hunarjincha bu. Aloqa o'rasida. Bunda uvaslar bilan birga kelib qolgan. Turadi bu mol. Bir oycha bo'lib qoldi pashta. Siyir qilaman deganga ham bo'laveradi. Mesni bu. Sohibjon nechi pul puli? Pulida aka, hozir Puli Hunarjin 9 million deymiz. Kami bor. 9 Dehqonchilikda million gap. kami ham bor, ha? Kami bor. Akalar 9 million so'm kami ham bor. Kelishtirib, kelishtirib olib borib beramiz buni ham aka. Qiziqqanlar bo'lsa hunarjinga. Mana hunarjin olaman deganlarga 9 million so'm kami ham bor. Tagini ham buni bir ko'rsatib qo'ying. Hunarjin oladigan odam tagiga qiziqadi-da birinchi o'rinda. Mana akalar taglar. Yelinchasi bor ekan buni. Voy jonivor. Mana. Gap yo'q. Zo'r, yaxshi rosa sigir bo'lib mol olganda. Bolalari yangi xo'jalar olsa, Ha. ariqlar bo'yida yetalab katta bo'lib qoladi-da. Shu kuzlarga qochaydan bo'lib qoladi-da. Kuzga qochaydan bo'lib qoladi o'zi. Ha, yaxshi, zo'r. Barakasini bersin. Akalar, mana buqalarni yana bir ko'rsatib o'tik. 1.5 dan tortib 1.10 gacha. Mana o'zi boshidagi 1.5 ekan. Narigi boshida 1.10 ekan. 1.11 ekan, 1.10 ga beraveradi. Bulari 1.8 dan chiqdi, 1.7 dan beraveradi akalar. Buni qancha dedik? Kichkina. 10 million. Akalar, 10 milliondan 10 million o'tib beramiz, so'mdan kami tortib bor. 14 million 500 ming so'mgacha narx aytildi akalar. Aloqaga tushyapsizlar, aytilgan narxlardan kami ham bor. Sohibjonga aloqaga chiqsalar, onlayn savdosi ham bor, o'zi video qilib ham tashlab beraveradi. Bo'ldi, men shu pulga oldim deb kelishasizlar. Andijonmi, Namanganmi, Farg'onami, Qo'qonmi ketdi. Aytgan joylarga shovullatib tashlab kelaveradi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.